Vodiyli akaxonlar, endi sizlarga ko'mir, elektr kotyollar umuman kerak emas. Uylarni bemalol qizdiradigan moslama bilan sizlarni tanishtiraman. Teplovoy nasos elektr toki bilan ishlaydi. Ko'mir, elektr, gaz kotyollarni o'rniga qo'yib turib ishlatsanglar bo'ladi. Topli polga, fankoilga, radiatorlarga ulab turib bemalol ishlatasizlar. Bu hozir mana Namangandagi bizning filialimiz. Shotga kelib, teplovoy nasos bo'yicha batafsil ma'lumotlarga ega bo'lib, o'rganib ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari o'quv kurslari mavjud. Proyekt, hisob-kitob, montaj, servis xizmatlari hammasi bor bizda. Bizga aloqaga chiqinglar, bizga obuna bo'linglar. Undan tashqari adres bitta tushuntirib yuboraman. Yoshlar markazi, Dvorets, Andijon Pitak, Namangan shahridagi. Shunday ro'parasida mana teplovoy nasos, issiqlik nasoslari markazi. Bemalol kelib, ko'rib, tanishib, xudo xolasa uylarga qo'yadigan holatda tashkillashtirsanglar bo'ladi. Eng muhimi tejamkor, samarador sistemalar bilan sizlarni ta'minlab beramiz. Teplovoy nasosimiz ishlab turibdi hozirgi paytda. Ovozlari ham juda ham past. Eng sifatli, eng kачественный teplovoy nasoslar. Albatta bizda 12 xildan oshiq assortiment bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'linglar. Shu videoni vodiyli tanishlarga jo'natib qo'yinglar.